Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Mana bugun ham og'zochalarga bir narsa ovqatla qildim. O'zim ovqat qilishni juda ham yaxshi ko'raman deb ko'p marta takrorlab o'tganman. Bugun mehmonga qaynonam kelganlar va ular uchun juda ham shirin taomlar, juda ham shirin salatlar pishirganman va hammaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin. Yuzingizdan doimo tabassum arimasin. Va bugungi tutgan ro'zalaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Hovliga joy qildik va bugun hovlida o'tiramiz. Imron aka hozir karcher tekis bilan bor. Mana hojiyon bilan hojiyonim o'tirishibdi. Biz esa og'iz ochariga tayyorgarlik qilamiz. Hojiyon, salom aytib qo'ying. Kuzatuvchilarga. Sağ olun. Rahmat. Sağ bo'ling. Adasi yaxshimisiz? Namozim bo'ldi. Sağ bo'ling.